Rasulimiz alayhissalom aytadilarki, qay bir kishi haloli pokdan sadaqa qilsa, albatta Alloh taolo haloli pokdan boshqani qabul qilmaydi. Say hadisda ta'kidlanyapti. Haloli pokdan sadaqa qilsa deb turib orqasidan aytib qo'yapti. Alloh haloli pokdan boshqani qabul qilmaydi. Aslida bu sadaqa ihson haloli pokdan bo'lishlik kerak. Kim mana shuni qilsa deyapti, Alloh u sadaqani o'ng qo'li bilan qabul qilib oladi. Alloh o'ng qo'li bilan qabul qilib oladi. Agar u bir dona xurmo bo'lsa ham Rahmonning kaftida o'sadi, hattoki tog'dan ham katta bo'lib katta bir savobga aylanadi. Xuddi biringiz toycha yoki botaloqni tarbiya qilganingizdek deyapti. Bu joyda bir nozik jihati bor, hadisni sharhi kerak. Alloh o'ng qo'li bilan oladi deganda Arablarda shunaqa odat bor ekan, biror bir narsani o'ng qo'li bilan olish degani o'sha chiroyli qabul qilish ma'nosida. Ya'ni Alloh haqqo va jalla o'ng qo'l bilan qabul qildi deganda mamnuniyat bilan qabul qilish, sovg'ani mamnuniyat bilan qabul qilishlikda aytadi. Va kaftlarini orasida deganda bu ham majoziy ma'noda aytilyapti. Ya'ni Alloh taologa siz bitta xurmoni Alloh yo'lida sadaqa qilib qo'ysangiz, Rahmon o'z kaftini orasiga olib uni katta tog'da qilib yuboradi deyapti. Xuddi botaloqni boqib katta qilganda qadimoqchi. Ya'ni Alloh yo'lida qilgan sadaqangizni ozginasini ham Alloh uni ko'paytirib qabul qiladi. Ana shuning uchun Alloh haqq azza va jalla buyurganidek ado qilishligimiz kerak. Zakot berilgan mulk boylik kambag'allar haqqidan poklanadi, ko'payishga sabab bo'ladi, turli ofatlardan saqlanadi. Hasan al-Basri naql qilishicha tobiinlardan uzot aytadilarki, hassinu amvalakum bizakat va dawu mardakum bisadaqa va'iddu lil bala'i du'a degan ekanlar. Ya'ni mollaringizni zakot berishlik bilan himoya qiling. Bemorlaringizni sadaqa qilishlik bilan davolang. Balolar to'lqiniga hokisorlik ila duo va iltijolar bilan peshvoz chiqing. Ya'ni o'sha zakot mana avvalda aytdik, himoya. Sadaqa baloni qaytaradigan narsa. Kasallikni shifosini qaytib beradigan narsa. Balolar kelganda duo qilish kerak deydi. Shuning uchun albatta zakotni berib borishligimiz kerak. Lekin Alloh saqlasin, mana shu zakotlarni bermasa ham u og'ir gunoh qilgan bo'ladi. Ham bir musulmonni haqqiga xiyonat qilgan bo'ladi. Rasulimiz alayhissalom aytadilarki, "As-sahiyyu qaribun minalloh, qaribun minannas." Qaribu minal janna, ba'idu minan nar. Saxovatli kishi deyapti, Alloh taologa yaqin, odamlarga yaqin, jannatga yaqin, do'zoxdan uzoqdir. Saxovatli kishi. Wal bakhilu ba'idu minal janna. Baxil esa jannatdan uzoqdadir. Ba'idu minan nas, odamlardan uzoqdadir. Qaribu minan nar, do'zoxqa yaqindir. ولا جاهل سخي احب الى الله من عالم عابد بخيل ya'ni o'zi johil bo'lib ya'ni ilmsiz bo'lib biroq sahiy kishi o'zi olim bo'lib obid bo'lgan odamdan ko'ra Allohga mahbubroq deyapti. Sahiyni yaxshi ko'rar ekanda Alloh haqqo zavajal. Shuning uchun albatta ko'proq saxovatli bo'lishimiz kerak sizlar. Ayniqsa bugunlik ro'zalik kunlarida, Ramazon kunlarida ochlikni his qilyapmiz. Qo'shnimiz nima bo'lyapti? Qarindoshimiz nima bo'lyapti? Akukamiz holi nima bo'lyapti? Mana shunday narsalarda biz boxabar bo'lishimiz kerak. Keyingi paytda alhamdulillah mana shunaqa targ'ibotlar kuchayib, ko'pchilik saxovat yo'liga o'tyapti. Ko'pchilik saxovat qilyapti, lekin ana o'shini joyiga qilishni o'rganishimiz kerak sizlar. Bu ihson sadaqot yetim yesir beva bechora kambag'alda haqqi. O'shlarni topib bersakgina ado bo'ladi. Boyga berib qo'yish kerak emas. Muhtoj bo'lmaganga berib qo'yish kerak emas. Uni eng joyini o'zini topib berishligimiz kerak. Mana agarki Alloh saqlasin. Azizlar, boy bo'lib turganingiz bo'lsa, Allohga shukr qiling va zakotni berishlikda harakatida bo'lingki,
agar mabodo zakotni bermasak muttafaqun alayhi bo'lgan bir hadis bor. Vay. Ma min sahibi kenzin la yuaddi zakatahu illa uhmiya alayhi fi nari jahannam fayuj'alu safaiha fayuqwa biha jambahu wa jabhatuhu hatta yahkuma Allahu bayna ibadihi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. ثم يرى سبيله إما إلى الجنة وإما إلى النار. يعني پیغمبرمز علیه السلام ایت دیپتیلر کی کیم بر بایلیگ جمغارگن بولسه خزینه‌سی بولسه بایلیگی بولسه اون زکاتنی ادا ایتمسه قیامت کنی اوتدن تمغه قلیند و یان باشیگه پیشنه‌سیگه همده آرقه‌سیگه باسیلد اوش توپلگن نرسیدن اوتدن قلیب va bu bir kuni 50 ming yil kunga teng bo'ladigan qiyomatga qadar davom etib turadi. Bir kuni 50 yil bizning hisobimiz bilan bir kuni o'sha to'g'ri mahsharga bir kuni 50 ming yil mana shu ish davom etib turar ekan shu tamg'a bosilishlik zakot bermaganga. Toki Alloh taolo keyin ularning o'rtasida hukm bo'lgunga qadar davom etadi. So'ngra u yo jannatga yoki do'zaxga qarab ketadi. Ya'ni hukmlar tugagandan keyin shuning uchun albatta dinimizni ko'rsatmasida azizlar bu zakotni ado qilishligimiz mas'uliyat. Mana hozir Allohga shukr qilib bu kunlarda bir hisob kitobingizni chiqaring. Zakotni berishlikda bir harakatini qiling. O'zingizda bu haqida ma'lumot bo'lmasa ahli ilmdan so'rash kerak. Men boshida ham aytdim, bu bir yilda bir marta bo'ladigan narsa, esimizdan chiqib qoladi. So'rash kerak. Domla, men nimalarga zakot beraman? Mana shuncha dunyoim bor. A bir xilgi xonadonlarda aytaylik, otasida ham alohida mablag' bo'lishi mumkin. Xotinda alohida mablag' bo'lishi mumkin. Farzandlarda alohida mablag' bo'lishi mumkin. Bu har bir boy bo'lgan balog'atga yetgan oqil kishi beradigan sadaqa, o'zi berish kerak. Ba'zan oilani boshlig'i o'zinikidan berib qo'yadi-da, o'ylaydiki, bo'ldi, hammadan bo'ldi. Yo'q, agar siz o'zingizda alohida mablag'ingiz bo'lsa, o'zingiz bering. U majbur bu, bu farz bu. Berishlik kerak. Zakot oltindan, kumushdan, savdo uchun boqilayotgan mol-hollardan, ishlab chiqarilayotgan barcha turdagi mahsulotlardan, naqd pullardan, do'kondagi sotiladigan ashyolar, u atropa bo'lsin, kiyim-kechak bo'lsin, va boshqa shularga o'xshash hamma narsalardan zakot beriladi. Yo, o'sha sotilayotgan narsani o'zining qiymatidan yo o'zini olib beradi. Kundalik asli hojatiga kiradigan narsalar qo'shilmaydi. Masalan, kundalik asli hojatga nima kiradi? Uy-joy. Uy-joy o'zimizniki. Yoki bo'lmasa avtoulov, bu ham hojat asli emas. Sog'in sigir, uy ichini bezash uchun qo'yilgan matohlar, bisotida o'g'il qiziga atalgan sovg'a sarpolar, yeyish uchun saqlab qo'yilgan oziq-ovqat mahsulotlari, mana bularga zakot berilmaydi. Zakot azizlar tijorat molidan beriladi. Masalan, sizni ishingiz mashina furishlik. Mashina sotasiz olib. Uyingizda ikkita qo'shimcha mashina turgan bo'lsa, siz bu mashinani aylantirib sotib turgan bo'lsangiz, endi bu mashina sizni tijorat molingizga aylanib qoladi. Lekin minib yurgan bo'lsangiz, undan bermaysiz. Tursa, tursin. Nimaniki agar siz tijorat maqsadida qilib turgan bo'lsangiz, uni berasiz. O'sha narsalarda hammasi bir yil to'lgandan keyin hisoblab chiqilib, 40 dan biri albatta berilishligi kerak. Tijorat niyatida bo'lmaganga berilmaydi. Endi sexlaringiz bo'lsa, ishlab chiqarish korxonalaringiz bo'lsa, undagi dastgohlardan, ya'ni stanoklardan, boshqalardan berilmaydi. Chunki uni ishlatib turibsiz. O'shindan chiqqan mahsulotingizdan olgan foydadan berasiz. Do'kondor bo'lsangiz, bir do'koningizdagi qolgan mahsulotlarni, o'sha qoldiqlarini bir hisob-kitob qilib qo'ying. Hammasini chiqarib zakotini bering. Inshaalloh o'sha keyingi yilga Alloh sizni yana mana shunaqa zakotga qodir qiladi. Kambag'alni qo'ynini ko'tarasiz.